Sofsavdan ofis ekildik. Sokolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş, çekişi taşışken yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan. Bütün Rossiya bo'yicha dastavka. Bütün O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastida telefon nomerlari bo'ladi. Musofir yurtdoshlarimiz sizlar uchun Ummat sovg'alar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastavkalarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab kelgan xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalaringizda va boshqa yaqin insonlaringizda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, jigarlar, 2014 Cobalt sizlarga stalnoy svetda. Mana ko'rib turasiz, akalar, yengil. Kraska qanaqa shab? Orqa ikkala kirillasida bor xolos. Stalnoy svetda Cobalt so'raganlarga akalar, ko'rilar balonlarimiz, ana ko'rinishlari 14 razmer balon. Yurganichi? 262.000 yurgan pozitsiya 2. 2 yevro do'stlar. ABS tormozlari bor, orqaga tonirovkalarni qilib qo'ygan. Pastlatib turib o'tgan. Mana do'stlar, monitorlarini ko'raverasizlar. Nima deysiz? Kliplarini ko'rsatadi. Kliplarni ham, kinolarni ham ko'rib ketaverasizlar. Holatda Cobalt so'ragan radnoylarimizga. Aka, dokument qanaqa? O'zimning nomimda. Texnik holatlarichi, motor, xadavoy, korobka, yoqpoq yemaydi-da aka. Umuman rasxot yo'q. O'ta go'zal, umuman rasxoti yo'q, muammosi yo'q. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar holatini, bu tomondan ham ko'rinishi. Behijolat. Narxini qancha deyapsiz? Buni 8400 kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi aka? Yo'q, variantga chiqmaydi. Barterigachi barteriga. Barteriga bo'laveradi. Barteriga bo'laveradi. Barter bank bo'laveradi. Bozor endi qancha qildi bunga aka? Halol 78 kirishdi. Halol 78 ko'rdi. Bermaysiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93li. 371. 00 81. Do'stlar, olib ketaveramiz. Bozoringiz bersin aka. 14. 14 oppoqdan ko'rsatyapman endi do'stlar, ko'rishlar mumkin. Cobalt so'raganlarga balonlarimiz Champion radnoy balon o'rtoq zavodsiz-ku. Xo'p, gazlari bor, kraska qanaqa ekan? Aynan pastda bor. Tomni pastda bor, o'rtoqlar, ko'rishlar mumkin. Yurgani 223 ming. Motor, xadavoy, korobka. Javob aka. Benzin, gaz yuraveradi. Benzin, gaz yuraveradi. Ham yo'qga javob. Rasxot yo'q jigarlar va avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga Renault'un Polik eshiklarimiz, ham do'stlar bu tomon stoykalari, ichki salon, siyinchi xol, bar. Orqa tomon patologlarimizning ko'rinishi holati. Vatandoshlar, mana sizlarga tonirovka qilib qo'ygan. Salonlarni ko'rinishlari, patologlari. Dokumenti ham ukam so'z deyapti. Yurish turishi behijolat. Oladigan odam minsa bo'ladi demoqchi akamiz, mana orqalari. Mana do'stlar, ko'rishlari mumkin holatini, choklarini. Qayerda aka mashina? Narxini qancha deyapsiz buni? 7600 kami bor. Variantga? Variant yo'q. O'zlarining nomida akalar, telefon qilamiz. To'g'rilarga berasizmi aka? Yettilarga? Yaproqdami? Yopishtirib aytib. Bank qilib berasizmi buni? Barter? Barter yo'q. Nomerni ayting. 99li. 127 71 42. Radnoylar olib ketamiz. Yengil-yengil telefon qilinglar akalar. Meksikada davom etamiz jigarlar. 2009 stalnoy svetda. Motor 1.5, gidravlikasi yo'q do'stlar. Kraska qanaqa? Kapot, krilo, eshikda bor do'stlar. Ma'lumotlarimiz mana shu. Qaysi tamiz akam, tinchmisiz? Sitrlari qanaqa aka, sitrlari? Sitrlar o'ziniki, radnoy. Javob. Do'stlar, gazlari bor, podramnikni ko'ryapsizlar, choklarining holati. Motor, xadavoy, korobkalar.
Aka korobka yaxshi, motor ishlatsa rasvoti bor. Qayerdagi mashina? Quloqboshining. Quloqboshi. Quloqboshi o'zlar haydab yurganmi? Ha? Mana do'stlar. Ko'rinishi, holati. Aha. Akar prostoy salon ko'rishlar mumkin. Hamda avtomashina bu tomondan ham salon bor. Quloqboshining mashinasi, quloqboshlar bormi akalar obunachilar ichida? Yozib qo'yinglar kommentariyaga. Akan bosinchi orqasini bir ko'rib qo'yaylik-chi, nima gap, nima so'z? Akam, qandaysiz? Sochamasin, bilasin. Mana do'stlar, choklarimiz ko'rinishi, holati, bu tomondan ham ko'rinish choklari. Zapas balon, kuluch, pollari, gap yo'q. Nima sovuq qurol olib yuribsiz-a? Negativ jack uylar, mana shundan yeyslar aytib qo'y. Lishni gap qilmaymiz kommentariyaga. Narx qancha aka buni? 4,5 ming, bu yoq bu yoqda kamini qilib beramiz. Variant kelib berasizmi, brat? Variant kelib. Variant mashinamiz bor. Qanaqa? Nexia 1imiz bor. Bo'ladi, unga ham o'tamiz. Variant masalan bank qilib beramiz. Aka, buni necha pullarga berib yuboramiz endi bir? Uni so'raganga beramiz, aka. Bozor necha pul qildi? Bozor 4000 ishlar qilishyapti. 4 pas bitmaydimi? Yo'q, 4 pas bitmaydi. Nomerni ayting. 91 483 08-08 483-08-08 91 kodi bilan vatandoshlar olib ketaveramiz. Akam bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Kraskachi. Bor, bu yerlar chiqcha. 2016 Gentra kraskasi u yerda, bu yerda bor to'g'ri. Ko'k izolenta svetdan gazlari bor do'stlar. Ko'rishim mumkin. Aka, yurgan qancha edi? 180 000. Motor, xadavoy, korobka. Javob akam. Mana do'stlar, balonlarimiz lassa. Balonlar ham yangi. Ertamandan beri mana shunday bitta mashina to'polang qilyapti akalar, hozir boramiz. Qani, qanaqa mashinaga? Mana do'stlar, linonim qilingan, luks salon. Pozitsiya necha aka bu? Birinchi pozitsiya. Dokumentlarga javobi? Dokumentlar nomida, yurish turishi bexijolat akalar, pozitsiyasi 1, Gentra so'ragan radnoylarga. Ko'ringlar, like gumbillatinglar aka, ko'rib o'tiraveramasdan. Greenways balonlarimiz mana. 15 razmer. Zapas kasul ham tushmagan deyapti. Temir metan. Mana orqa tomon pollar. O'o, chizig'ini ko'ryapsizlarmi akalar? Damkrat, kuluch, zapas balon chizig'i ketmagan ko'rinishi. Narx qancha? 800 000. Variantchi? Variant ham bor, 6000 puli bor. Necha oyga berasiz aka? 2 oyga beraman. Yaxshi Nexia puliga akalar Gentra minamiz. 6000 puli borga variantga olib ketaverasizlar. Andijon, Namangan, Farg'ona. Andijon, Namangan emas, Andijonga berib yuborsa yaxshi bo'ladi. Faqat Andijon territoriyasi. Ha, Namanganlar. Aka, bozor narx qildimi bu berdi? Bozor endi berishyapti aka. Kimdir 7,5 beryapti, kimdir 8 beryapti. Nomerni ayting. 90lik. 142-69-69. Bozoringiz bersin aka. Naqdga akalar, variantga akalar. Qolgan variantlarini ham bexijolat telefon qilsanglar gaplashib olamiz demoqda. Aloqaga chiqib olib ketamiz. Shotshilinglar aka. U Nebisku reklama bo'lib qoldi mana bekkardan. 2013 charm xu balon do'stlar, 14 razmer, yangisi 2,180,000 shu balonda. Nomer alini sebilora, Kumxodan kelgan, lekin biri 6 motor gidravlikasi bor do'stlar. Mana sizlarga Next 2. Kraska qanaqa aka? Kraskasi bor. Qancha? 50-60%. Monochi yechilgan mu sitri? Bu sitri yechilmagan ekan, tekshirtirib olasizlar akalar. Holat yurganicha aka? 120 000 yurgan do'stlar. Mana ko'ringlar. Motor, xadavoy, korobka zo'r. Zo'r akalar va orqalarga mana plekslar hamda avtomashina salonlari luks prostoy ekan, luks qilingan hamda mana sizlarga past tomon ko'rinish holatlari. Linonum polik, sidenye chexol, bar tarpeda, ichki salon, orqa patologlarimizning holati. Bakni ochib qo'ydimmi? Orqani ochib qo'ying aka. Mana do'stlar, holatlari. Qayerdagi mashina? Andijon. Andijon. Bo'ldi aka. Mana do'stlar. Tekin aka. Gaz olinib tashlangan ekan, qo'yib turibmi? Yo'q, gaz olinmagan. Gaz umuman qo'yilmaganmi? Nechigak? Mana do'stlar, ko'rinish. Narx qancha? 5800. 2013 60% kraskasi bor o'rtoqlar, 5800. 120 000 yurgan. Mejigal kalonkalari bor, Andijonning mashinasi. Variant?
Barter çeke? Barter bulur. Barter diye oğe bulur adakar, fakat nakt pulga. Ake bozor nakt kıldı mı? Kıldı ha. Hiç bunu vermeyiz. 5000 ye. 5000 kılıçlı vermeyiz. Telefon numarınızı atıp koyayım. 93 li. 93 li? 062. 062. 10 00. Bozor izbesin ake. Eşitliler, hürmetli vatandaşlar, telefon kulağımız, op gitmemiz. Değil mi valla geçkiler, 1.6 motor bile. Ne? 2009. Klas kasçı? Krila da kaputta, borakar 2009, rengi oppoq. Yürgeni kaç hakem? Hala, görüşler mümkün. Hoş gördüm hake. Lasetti'nin magnetofonu, afçipkelerde boplaştı bana bunu kanka kılıp ortalar. Kojinli afçipkeler. Havlatları, Lasetti, magnetofon, torpedo, içki salon, orka tomon, patologlarımızın havlatı. Özlerin namı da, 648 bin yürgen ortalar. Qayerdiki maşın hake? Oyim kışlağıdaki. Motor, hadavoy, karupki hake kanaka? Zor. Görmüyorsun ki. Zor, nasıl dokumentler ya, muhammasi yok hake. Balon olağımız hake, palibom hake. Hakkı komaktı balonda. Qaniy chaqalar. Ana. Sons gibrid motor, akkumulyator, bezgi davlatga mashina holatlari. Aka, oldi qanaqa usti tiri? Tiriyapti? Kechilganmi? Bu hozir ketirdim, qurtoqlinga. Ha, do'stlar. Ko'rishlaringiz ehtiyot bo'ling, aka. Holatini endi puliga yarash o'rtalar. Orqa bagajini ham hozir ko'rsataman sizlarga. Ana do'stlar, orqa tomon temir metan pollarimiz, zapas balon, damkrat, kuluç holatları, hamda dostlar çokları. Bu tomondan ko'rinish çoki. Narx qancha aka? 4800 kami bor. 4800 kami bor. Variantga berasizmi? Yangiligacha. Necha pul borga? 1000 mi? Yo'q, 1000 ga chiqmaydi. 1.5 mingga. Bankga beraman. Siz bilan gaplashib olmaydim. Yo'q. Faqat bankga beramiz o'rtoqlar. Mashina olaman men ham. Bo'ldi. Yangilaymi? Barterichi barter aka. Bo'laverar, ko'rishamiz-da. Nomeringizni ayting. 94li 701 680. Bozor qildim aka? Ha, to'rga bermadi. To'r qilish to'rtoqlar berilmayapti. Akalar, nomerga murojaat qilasizlar, aloqaga chiqamiz. 4800 kami bor. Aloqaga chiqinglar. Do'stlar, yana bitta Cobalt ko'rsatyapman sizlarga, oppoqqina do'stlar, ko'ringlar holatini. Yili nechchi ekan? Kraskachi. Orqa kapotda bor 2013 akalar, yurgani 316000 yurgan gidravlika mana akalar, gazlari bilan holatlari ko'rasizlar va balonlarimiz maxted. Aka, motor, hadavoy, korobkalari qayerdagi mashina? Dog'lasa yaxshi, Qo'rg'on tepaning mashinasi do'stlar. Salonlarimiz sizlarga mana ko'rinishlari, Lenonim Polik, Sidney Chihol, torpedo, ichki salon, patolog holatlari bo'ladi. Anda orqa tomonlarni hozir ko'ramiz akalar. Yurish turishlarga javob, dokumentlarda muammo yo'q akalar. Ikkinchi pozitsiya aka bu? Ikkinchi pozitsiya. Rangi oppoq akalar, orqa tomonga mana spoilerlari bilan. Va vatandoshlar, sizlarga o'ng tomondan ko'rinishi choklari, chap tomondan ko'rinishi holatlari hamda avtomashinaning bu tomonidan akalar. Zapas balon, damkrat, kuluch, temir metan gazlari. Bo'laveradi. Nech pul deyapsiz? 8800 dollar o'rtoqlar. Telefon qilaverasizlar. Akar, kecha kommentariyga ko'pchilik yozibdi. Xullas, kami bormi aka buni? Variantga berasizmi? Iloji bo'lsa chinoq qilib. Barterigachi? Barter bo'ladi. Bankchi? Bank ham bo'ladi. Bank ham bo'ladi. Bozor qancha qildi? Bir 8 qilgandir. 82 ga chiqdi. 82 ga chiqdi. Telefon nomeringiz? 97 lik. Aha. 060 0201. 0201. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, do'stlar, ko'pchilik kommentariyaga yozyapti. 88 desa sen uka 8800 deyapsan, 42 desa 4200 deyapsan, narx ko'taraveryapsan deyapti. Bunaqa emas do'stlar. Andijon mashina bozorida so'm umuman ishlamaydi, so'm umuman o'tmaydi, faqat dollarga savdo bo'ladi aka. So'm Qoraqalpoq, Qashqadaryo va Namanganda ancha-muncha so'mni gapirishadi. Shuning uchun akalar 4200 demi, 4200 dollar degani akalar. 46 demi, 4600 degan akalar. 55 demi, 5500 dollar degan akalar. Shuning uchun kommentariyada iltimos, aqllilar aql o'rgatmanglar akalar. Gentra kimdan ekan aka?
Reklam akıp koyayım. Gelin etçi bunu. Pulu çi. Valla ki. Bazar ez versin. 2015, 10.500 ya. Çınavat'ta Şarkhan tamamen yürü diye yol bana gelme. Şarkhan'ı kalsa oydu, 10 yekirip gelse Çınavat'ı iki tersi. Aşı yolu dedi. Reklam akıp koyayım hakem. Ahmet. Gelin hocam bana. O bozumuzu radını öyle uçuratıp oğlum. Ne yap hocam? Aha. Şöyle lak bası koyuyorlar tanıştılar. Kale bu, bozorda aylandınız mı? Bozorda aylandım, bozor zor. Böyle zor mu? Kim ekken bozor yaptım, namaz yapıştım, 6200 yapıştım. Ha, oldiyiz. 2012'nin neç bilgi oldiyiz? 6200. Toza. Kreske bu arayın. Ok mu? Ok. Olur orada, hake. Kulluk bozsun. Al okudağımız hake. Olur orada, yaş günü görüşüyle biraz. Hop, bozumuzu abunaşlarda uçuratıp kaldık dostlar. Şuna kadar yaptılar. Tan yarafkalar tartalım ya. Kimden eken bu? Hoş bir yemek he? Bo'ldi. Vatandoshlar, yana bitta Cobalt 2013, rangi oppoq sizlarga ko'rinishi do'stlar. Mana do'stlar, polning xarakteristikasi, orqa kilerida kapotda kreska bor, 204000 yurgan akalar, metan gaz 8500 dollar kam bor. Mashina akalar screenshot qo'ysalar bo'laveradi. 483 3383. Aka, dokumentlarga javobmi? Yurish turishlari, motor xadavoylari. O'ta go'zal mashina. Hoca kecha chamayapsizmi? Pozitsiya 2000. Tinchmisiz aka? Aha, oldi orqani bosib qo'yaymi deb ko'rsatib qo'yay. Yurish turishi bexijolat ukam demoqda. Javob bemaloqiga chiqasizlar. Rangi oppoq akalar, Cobalt-cha mana sizlarga ko'rinishi holati. Temir metan gaz balon, qozonlarimiz do'stlar. Tomondan ko'rinishi o'ta go'zal mashina. Aha, zapas balon pollari bo'laveradi va avtomashina do'stlar. Oldini ham hozir ko'rsataman sizlarga. Balonlarimiz mana oldi tomonlari. Hozirga tortib qo'yasiz endi. Ko'rinishlar ekan. Behijolat demoqda. Mana ko'rib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Aka, variantga bering endi buni. Naqqa beraylik, bitirganmiz. Bankchi bank. Yo'q. Do'stlar, faqat naqdga gaplashamiz. Naqdga sotaylik, ha. Aha. Bozor qildimi? Endi mana indiroda chiqdi. Endi chiqdi, o'rtoqlar, telefon qilaverasizlar mana. 483 383 91 kodi bilan. Aloqaga chiqinglar. Yengil qilib beramiz, promo kod ishlaydi. Bo'lar ekan. Bozoringiz bersin. Evet. Telefon qilinglar akalar. Hop, radnoylar 2008 Epic eksklyuziv legendariy mashinalardan ko'rsatishda davom etyapmiz akalar. Zadniy vid kamera ham mana senga deb divayni o'rnatib tashlagan. Ko'ryapsizlar akalar, luklari bor. Kraska qanaqa? Kapot ustida mo kiriladi. Kapotning ustida bu kiriladi bor. Yurganichi? 296000. Pozitsiyachi aka? 2. 296000 yurgan, ikkinchi pozitsiya vatandoshlar ko'ringlar. Lutbuk ham yo'q bor. Sakka diska Mercedes tortolar all season 17 razmer balon. Mana salonlarimiz ko'rinishlari. Monitor, chiqaramiz. Xullas agar hamma yo'q. Keyin tushib kiring. Bo'ladi. Ha? Yurish turishlari qanaqa aka? Motor, xadavoy, korobka. Propan. Aha. Ana akalar ko'rinishi, motorlari, pakaliniya gazlari bilan u tomondan holatlari. Behijolat ukam deyadi, telefon qilaveradi. Narxini qancha dedingiz? 8000 oz kilo beraman. 8000 kami bor. Variantgacha, variantga. Barterichi aka. Devo mashinalarga akalar, barteri bor. Bankini ham gaplashamiz. Bemalol telefon qilinglar. Akalarimiz naqd ko'kam telefon qilsa chiroyli qilib beraman deyapti. Mana akalar. Epka so'raganlarga. Charchamayapsizlar? Aka bir na arzo berasizmi? Qancha qildi endi buni bozor aka? Buni 3.5 ming. Hozir topdi. 3.5 ming. 3.5 ming puli borligiga bank qilib beramiz. 3.5 ming aka, banki bor. Naqdgachi? 8 mingdan tushiraman o'zimiz. 72 ming. Yo'q, 7 tanga bermadim. 7500 qilishdi. Telefon nomeringiz aka? 90-yilli. Aha. 254 37 77. Bo'laveradi. Vatandoshlar, Asakani mashinasiga telefon qilib olib kelyapsizlar aka. Turishini qayerlar, buni okalar. Telefon qilamiz, zo'y jigarlar, shoshilinglar.
Jigarlar devam etamiz. Yilini etki dökem. Kraskası çi? Petnoları var bittikte joyda 2014 rangi oppoq. Anaslarga Nexia 2 akalar. O balonlarımız 15 mi bu 14 mi? 15 razmer balon dostlar va ana. Ko'rinishi. 1.6 motor, konditsioneri bor, gidravlika akalar holat ko'rinishi. Bexijolat ukam deyapti. Yurgani qancha edi? 270. Motor xadavoy, korobka. Javobi? Javob. Dokumentlari, chi dokumentlar, mashinami? Video registratorlarigacha bor. Mashina o'zlarining nomida, muammosi yo'q do'stlar. Linonin chexol bar. Ana sizlarga polni akalar salon. Ko'rib bahosini berasizlar. Xo'p, akalar. Ana u tomondan salonlarimizni ko'ringlar. Ichki salonlar akalar hamda pataloglar yaxshi. Va uka jonim deganlarga zapas balon, pol, butonda akalar temir metan choklarimiz ko'rinishi hamda holati. Narx qancha aka? 6.5 atrofida bituradi. 6500 kami bor. Shuni atrofida bitkizib beraveraman ukam demoqda. Variant barterlari chi? Yo'q, na. Promegini qancha dedingiz? 270. 270 ming. Faqat naqd ukam demoqda. Aka bir to'g'rigach to'g'riga. Yo'q, to'g'rini tepasida gaplashamiz. Nomerlar. 91613 619-1347 619-1347 O aka. Bo'ldi aka, aloqaga chiqib ko'ramiz. 6.5 da atrofida bitadi kam mashina. Telefon qo'yinglar. Hop, yana nechchi buni? Kaltagi chaka. Tramblor motor. Bu sitr yechilganmi? Yechilgan. Bu sitr yechilgan o'rtoqlar, ana sizlarga. Ko'ryapsizlar, kvadratniklarning holati. 25%, 30% kraskasi bor. Balonlarimiz o'zlar. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q joy-joyda akalar. Unaqa kesilmagan, ulanmagan. Dog'lasa behijolat mashina, balonlarimizni ko'ryapsizlar va avtomashinaning salon qismlari. Linonim polik, sidinya chexol, ichki salon, torpeda, orqa tomon, patolog va mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Gap yo'q aka. Dokumenti ham bitib o'radi aka. Zo'r, mana shu bolaning nomida mana shunday keladi, shunday o'tadi. Qayerdagi mashina? Qo'rg'ontepaniki. Qo'rg'ontepani mashinasi o'rtoqlar. Bank ham gaplashib o'ramiz, dokumentlarda muammo yo'q. Bosing chaka. Ana do'stlar, ko'rishlar mumkin. Ertaman o'rtoqlar sovuq bo'lyapti-da. Hozir mana quyosh chiqib, issiq bo'lib ketdi. Hozir sizlarga temir metanini, pollarini ko'rsataman. Nechcha aka? 2016. Gazi 2016, yangi yil o'rtoqlar. Значит, 31 gacha amal qiladi mana sizlarga va choklari. Zapas balon, damkrat kuluch, pollarimizni ko'rinish holati. Bo'ldi aka, narxi qancha buni? 3500 ozmas kam bor. Variantga berasizmi? Variantga endi mana uzun uzoqda buzib bermaymiz hamma. Yaqinroq odam bo'lsa. Anjan ekanda. Anjan viloyatiga gaplashib o'ramiz. 1000 puli borga. 1500 puli bor ekan, mayli Anjonga beramiz variantga. Telefon nomeringiz? 33 li. 127. 0024. Naqdga qanchaga bir 27 larga bitami aka? Bitmaydimi? Ush tepasida. Bozoringiz bersin aka. 1.5 mingga akalar variantga, ushni tepasiga naqdga jigarlar. Telefon qilamiz akalar. Sarrochna 11 qorasidan. Ikkinchi payisi. Do'stlar, ana sizlarga legendarni Lacetti akalar 2011 qorasidan ikkinchi pozitsiya akalar ko'ringlarchi. Charm balonlari bilan 15 ana ko'rasizlar. Nomer ham akalar Yesicho degan joyga nima deyapti degani. Kraska qanaqa shib? Kapotda kraska bor. Yurganichi? 600 ming yurgan, kapotda kraska bor, charm balon. Qayerdagi mashina? Qora suv akalar. Dokument bitib o'radi. Mana do'stlar, bu 8 motor, gidravlikasi, antipress, padranik. Aka, monochi old sitrlari yaxshimi? Hamma yo'q yaxshi. Motor, xadavoy, korobka. Javobi? Rasxodlari yo'q. Mana do'stlar, xudo xolasa hamma yo'q yaxshi. Endi teshirtirib, polibomi,
Sorak soruşturup olur orası. Salonlarımız lux salon dostlar. Akvaprintler yem cep bulukça akvaprintin ortalar. Kimdir maşada topalın gülüyordu? Az boramız yakayım. İnanın poliki, kansanir, mansanir, magitafon, içki salon, orka tamon, halatı. Yakşı. Haki orka bagajda basıp koyun. Lekin hakiler bana kadar çirgen, niyetken cavalar yok eken ha. Doğrusu yakşı giniyken halatı. Hem de avtomaşiyanın mutamonu anasırge çakları. Görünüşü, içki halat, sidinye, patologları. Yakşı, bulu uğradı. Va vatandoshlar onasizlarga. Spoilerlar orqa tomon va temir metan gaz balon choklarimizni ko'rinishi hamda bu tomondan ko'rinish choy qismlari. Pollarini uka jonim deganlarga ana sizlarga zapas balon, damkrat kuluch holati, temir metan. Boy aka, narx qancha? Narxi 8500 kami bor. Variantchi? Barterchi? Barter. 8 pasta berasim. Telefon numarası. 99. Aha. 398 32. 398 32. 82 mi? 1 mi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 14 yurgani kraskasi. 2 ta joyda kras petnosi bor. 2014 108000 yurgan. Stalnoy siyetda. Meksika do'stlar, ko'rasizlar, mana. Olat avtomashinani. Balonlarımız akar, 15 razmerdeki balon, koriler. Akar, kıyırdı ki maşını? Asaki, dokumentler maşını ya? Dokumentler özlerinin namıda. Gibrit motor, kondisyoner bor, ana sizlarga gidralik kant, pres patranik, holatlar. Bolu orada akar. Yürüş duruşçu akar, motor, hadavoy, karobka. Şunday minadigan maşını dostlar, ana balonlarımız hem koryapsir holatini. Va hurmatli vatandoshlar, ichki salonlarimiz ko'ringlar. Linonim polik holat, sidinya chexol, bar, aha, ichki ko'rinish holatlari. Bo'laveradi. Behijolo tugamlayapti. Oladigan, minadigan dokumentlar yurish turishida umuman muammo yo'q. O'zakar, mana mashinani qarasanglar, holati ham aytib turadi. Qanaqaligini hamda bu tomonlarini ham mana ko'rinishlari. Orqa tomonlarimiz ham deganlarga, orqalarini ham ko'rinishi. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Va do'stlar ko'rdilar mana. Aha, choklari. Bu tomondan ko'rinish choklari. Temir metan pollari ana sizlarga. Holatlar. Yaxshi. Aka, narxi qancha buni? 7000. 7000 kam bor. Variantchi? Kelishlar telefon orqali hamma. Variant. Necha puli borga berasiz? 4000 puli bor, 5000 puli bor. Necha oyga? 5 oygacha, 6 oygacha. 5 oygacha 4000 puli borga, 5000 puli borga kelar, 5-6 oygacha berib yuboraveramiz deyapti. Siz nima? Mana o'zimiz akalarimiz, boy akalar. Gap yo'q, qop to'lib kelyapsizlar bozorga qarab. Yashayin birat. Bo'laveradi. Aka, mana dangali gapdi. 6.5 pasi telefon qismi qilmasinmi? 6.5 tepasi. Bo'ldi, nomerni ayting. 97272 4488. 97272 4488. 7000 kami bor o'rtoqlar, 6500 ni past o'rtoqlar berilmasin demoqda. Mana telefon qilib o'tirmanglar aka. Endi to'g'risi bozor yurib juda bilib oldim. O'sha masalan 7000 deydigan mashinalar 6500 bilan akalar 7 ni o'rtasidagi narxni mo'ljallar ekan bular. Masalan 6.5 ming desa bitta mashina aka 6 bilan 6500 ni o'rtasidagi narx bo'ladi. Shuning uchun aka oldindan so'rab qo'yibman. Yana narxni ko'tarib yubording, tudda sudda Mahmud Production deb yurmanglar aka. Hop, jigarlar, millionerlar. Davom etamiz. Yaxshi joylashib olinglar mashinalaridan. Bu qaysi birat? Mo'nida bo'yga qolib ketib qolyapsiz-ku? Andijon mashina bozoridamiz aka. Bitta-bitta like bosib qo'yinglar. Hamma mashinani bugun chiqaramiz aka. Zaporoj bo'lsa Zaporoj, Kamaz bo'lsa Kamazgacha o'rtoqlar barcha-barchasini chiqaramiz. Yaxshilar joylashib olinglar. Bo'laveradi, hojaki, o'zingiz yaxshimisiz? Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, xo'p. Ko'rishib tinchmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Yana necha okam? 96-yil buferi qora, rang oppoqdan zakaz qilgan edi akalarimiz. Mana akalar keldik. Kaltagi chokam. U yerda bu yerda kaltaklari bor. Aha. Balonlarimiz aka, ko'ringlar. 14 razmer balon, Nexia 1. Xo'p, yurganini so'ramay qo'ring, sabab o'rtoq mendan ham katta mashina. Holati. Bo'laveradi aka. Dokumentlar qanaqa?
Çekeyim mi? Dokumentler joy joyda. Salonlarımız lüks. Lino'nun çi mana dostlar. Olatı ve tamam ana eşikler. Anca bunu çökem güllegen çırgen netken joy bosa gidenler ya. Bas yıksınlar. Kayırdı kakem hoş ne? Balıkçı. Balıkçı. Dumanı. Aha. Olatı. Açın çökem. Nereye baş şehirte göp getirdiğim mana dostlar bu tamamen hem. Olatları. Orkan yan bası. Aldığını tartıp koymadınız da. Temir metane. Gazlarımız temir. Polları bana dostlar. Zapas balon kan okem satı vardınız mı? Ana kadar çoklar görünüşü. Orkan şun kötüler koyun. Ake matur, hadavoy, karopke, kanakı. Matur kılınca. Aha. Hadavoylar 52-50. Hadavoylar 52-50. Rasot yok ama orada. Peçki işleydi mi? Peçki işleydi. Gidravlikleri var. Neç buldu ya siz bunu? 3,5 bin. 3,5 bin kamı var. Vatandaşlarım. Alok geç kuram. Ben neç gittin ki? Variant kem geliş uğramız. Alok geç kaslar. Bulu uğradaki. İşte sen ne demedin ki Arzona biraz? Neç bul kıldı bazı? Yakında geldim. Alo lala ke. Telefon numarası? 33. 033. 023. 70 70. 70 70. Bozoringiz bersin aka. Sağ bo'ling aka. Aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilinglar o'y jigarlar. Kaltagichi. Keyingisi Nexia 2 2009. Rangi oppoq akalar. Kaltagi yo'q. Mana sizlarga ko'ryapsizlar holatini. Balonlarimiz dostlar, ko'rinishi mana 14 razmer balon. Salonlarımız dostlar. Lüks salon, içki salon, sidenya, kataloglar. Yurgani qancha chef? 420 ming yurgan. Qayerda ki mashina? Paxtavotda mashinasi. Motor gibridmi, 1.6 mi? 1.6 motor o'rtoqlar, ko'rasizlar. Tower degan balon hamda mana sizlarga. Aka, kraskani qanaqa dedingiz? Pashti yo'q. Bo'ldi. Orqa kirilarda jindek bor xolos, mana do'stlar. Ko'ryapsizlar holatini chaklari, bu tomondan ham ko'rinishi holati, motorlarimiz 1.6, akkumulyator akalar, gidravlik, spres va podramiklarni ko'rinish. Mana ko'rib bahosini beraverasiz. Yo'qdan yo'qgacha rasxod bormi? Yo'qdan yo'qgacha. Hadavoylarichi? Hadavoylari yaxshi. Karobkalari yaxshi? Bo'laveradi do'stlar, karobkalari, hadavoylari yaxshi. Salonlarimiz ham cho'tib ketgan demoqda. Behijo telefon qilaman. Bo'ldi aka. Endi avtomashinam bu tomondan mana sizlarga choklar, bratishka deganlarga, parda, marda, orqa tomon temir metan akalar, choklarimiz mana sizlarga. Aha. Zapas balon, dam kirati kuluchi, pollarimiz yaxshi. Narxini qancha deyapsiz, brat? 5000 ukam kami bor demoqda. Variantga berasiz? Yo'q. Variantga yo'q, faqat naqd kami. Barterichi barter. Moshina qanaqa olib qo'ydingiz? Kobalt pul ko'paganda, ha? Yo'q, ko'p deyoring aka, yo'q desiz yo'qolib ketaveradi. Kobalt uyda turibdi, tayyor o'rtoq, buni mana sizlarga arzonroq qilib beramiz. Nech pulga bermadingiz bozorga? 4.5. 4.5 ga berilmadi. Mo'l bir yangi yilgacha uzib olishga bermaysizmi? Telefon nomeringiz ayting. 90. 90li. 201 02 09 akalar aloqaga chiqamiz. Bemalol telefon qilinglar. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Eshini chiragan yerlarida bor, kapot ichida bor, kirilada bor. 2013 rangi oppoq. Sizlarga gibrid motor o'rtoqlar, balonlari mana sizlarga 14 holatlari. Yurgani chaki? Yurgani 280. Yurgani 280 ming. Sitr almashganmi? Yo'q. Yo'q aka, va bu tomondan mana sizlarga ko'rinishi gibrid motor. Dog'lasi behijoy. Bez gidravlik mashina, salonlarimiz aka, простой salon. Voy ehtiyot bo'ling. Linonim poliga kelar mana eshiklarimiz holati. Bu tomondan ko'rinishlari sidenya jihollar va bu holat orqa tomon pataloglarimiz hamda do'stlar mana sizlarga stoykalari bo'laveradi. Va akalar mana. Dokumentni chekiyak aka. Javob. Olagan dokumentni mana dostlar, holati. Bu tomondan ham ko'rinishi. Narx qancha? 5700. 5700 kami bor. Variantchi. Karolan. Nechul puli borga? 1.5 ming.
Bir yarım bin pulu var ki bir aslım var yani. Ne şu pulu var ki? Üç yarım bin bölüş gerek. Eğer kegin var yani ki yaplaş oylamız. Telefon kılıylar. Eğer nahtke ne pulu kılı yaptı bozu? Nahtke 5 metre bir şey. Numara zaydı. 93'lik 057 44 99. Böyle ki bazı arayız versin. 5 bin kılıç yaptı berilme yaptı. Allah'a izin. Allah'a izin. Allah'a izin. Hop, jigarlar, banki bordan bitta to'xtib qoldim akalar. Bankini oxirida sizlarga tushuntirib beraman. Plus do'stlar, sarara mana. Kelib, mash kirani yoraman deydigan bratlarga. Akalar, tramblyor motor, bezgi gidravlika, 2007, radnoy rangi, stalnoy bo'lgan, sariq sepilgan. Kaltaga usitirlar yechilganmi, yechilmaganmi? Yechilmagan-a? Bo'laveradi. Aka, motor, qadavoy, korobkalari qanaqa? Hamma yo'q, yaxshi. Hamma yo'q yaxshi, mana sizlarga podranuklari, ko'rinishi, motorlar ukam behijod deyapti, bez rasxod. O'sidir yechilmagan ekan akamiz aytishi bo'yicha holati, aha, va bu tomondan ham ko'rinishlari. Bo'laveradi, gaz o'rnatilgan. Texnik holati yaxshi. Endi akalar olgandan keyin polibomu yoqmay qolgan joylarga pul sarflaysizlar. Bozorda unaqa mashina yo'q. Masalan, optir minib ketaveradigan o'rtoqlar sarflaysiz. Menman degan 22 larga ham sarflaysiz kerak bo'lsa, o'zingizga moslashtirasizlar aka. Shuning uchun mashina olishdan oldin o'sha 1-2 so'm oshirib qo'yinglar pulidan. Va vatandoshlar, mana orqa tomonlari, temir metallari hamda choklar ukam deganlarga ko'rinishi. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Bu tomon temir metan o'rtoqlar hamda avtomashina, zapas balon, dam krat kluch pollari. Yaxshi. Bankda qancha puli bor buni? 13 million bankda puli bor ekan. 11-chi oydan to'laydi ekan. Hozir 10mi? 11-chi oydan to'laydi ekan. 13 million mana uni to'la bo'lgan, 13 million puli qolgan. 13 million 303 mingmi qolgan? Bu yerda endi hozir 8-chi oy bo'lsa, 24 oy bo'lsa, 16. 16 oyga qolyapti. 16 oyga 13 million bankda puli bor vatandoshlar. Telefon qilasizlar. Narx qancha? Rahmat, qilyapsiz. Rahmat aka, boringizga shukr. Voy aka, narx qancha buni? 4200 deyapti. 4200, bankini sizlar yopib bersanglar. Agar o'zi yo'q bo'lsa, necha pul? O'zi yo'q bo'lsa, kelishamiz buni 3000 deb pastda. 3000 deb pastda bitadi. Telefon nomeringiz. Telefon nomeringiz 99. 88. 88. 324 37 27 jigarlar olib ketamiz mana 3000 pastiga beraman deyapti bankda tayyor puli bor 13 million akar 16 oyga telefon qilsanglar batafsil ma'lumotni o'zlari ham berishaveradi aloqaga chiqinglar 2011 232 ming yurgan kraskasi bor Krila kapotda Nexia 2 do'stlar ko'rasizlar mana balonlarimizning holati so'z gibrid motor konditsioneri bor O, bu sitir qanaqa ekan endi? Bu sitir yechilganmi-ki? Bu sitir yechilmagan, umuman tegilmagan do'stlar. Mana gibrid motorlari bilan, gazlari bilan, badranitlarni ko'ryapsizlar, choklari bu tomondan ko'rinishi holati. Bexijolat ukam demoqda. Hamda avtomashina mana sizlarga balonlarimiz. Aka, motor, qadavoy, korobka. Umuman rasxoti yo'q, amortizatorlari yap-yangi, salon barlarimiz akalar, torpeda va bu tomondan ko'rinishi ichki salon holati. Hamda avtomashina mana sizlarga bu tomon ham ko'rinishi stoker. Puli ham ekan bexijolat demoqda. Aha, va hurmatli do'stlar, mana ko'rinishlar. Yurish turishlari, dokumentlari, akalar, bexijolat ukam deyapti, oladigan, menadigan. Mana ko'rinishlari. Xo'p, benzin yuraveradi aka bu. Yuradi va do'stlar, mana sizlarga ko'rinishi, choklari, orqa tomon holatlari yaxshi. Bu tomondan ko'rinish akalar. Hamda zapas balon, dam krati, kuluchi, pollarning holatlari. Yaxshi. Aka, necha pul endi bu? 5800 deyapti. 5800 kami bor. Variant yo'llari? Faqat naqdga. Barterichi? Barter ham yo'q o'rtoqlar, faqat naqdga. Mana, telefon qilib olib ketaveramiz. Bozor qildim aka, bir mancha beraman. 5200 ga berdim. Telefon nomeringiz? 93 208 00 62.
Jigarlar olib ketinglar. Stanley Svetda Nexia 2. Mana telefon qilamiz. Akalar, yana bitta Lacetti 2009 Stanley Svetda 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Mana ko'rinishi. Kraska qanaqa? Sapachogida bor xolos, qolgan joyi top toza. Yurganicha aka. 400 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Bo'zdi mashinasi. Balon razmerlari 15 o'rtoqlar, behijolat mana sizlarga. Signalizatsiyalar, pignalizatsiyalar, xullas look book. Va mana sizlarga ko'rinish aka. Linonim polik, sidenye, eshiklar emas. Aquaprint, tavshirga ko'tarib tushirguchi mana sizlarga bu tomondan stoker do'stlar. O'sha qimmatga o'rtoqlar, Gentra'ni elegant plusini mindingiz nimayu? Lacetti nimani 3-chi pozitsiyasini mindingiz nima o'rtoq? Ichi absolyutno bir xil, looki ham o'sha avtomat korobka o'rtoq. Oldida shu shunday farazini qisib qo'ygan holat. Nima qilasizlar? Oqcha pul sarflab qimmatga kel. Xo'p, mana sizlarga Lacetti'ni ham chotkilarini ko'rsatamiz akar, xudo xolasa. Lookbooklari bor. Gazlarimiz pakeleni ham okam? 4-chi pakeleni gazlari bilan behijolat deyapti. Mashinaning dokumentiga javob. Motor, xadavoy, korobka. Hamma joyda. Hamma joyda. Hamma yo'g'i mashina akar. Telefon qilaveramiz. Hamda mana motorlari ham 1.8 o'rtoqlar. 1.5 motor Gentra'ning qayerda, 1.8 qayerda mana. Holat ko'rinishi bu tomondan ham gazlari, aha, yaxshi. Ko'jonim javob deyapti. Yurganini qancha dedingiz buni? 400 ming. 400 ming. Bo'ldi. O'z qayda yurgan mashina aka bu? Bitta odamniki shot spravka. Olgan odam ikkinchi qo'l bo'ladi. Jigarlar. Ko'raverasizlar. Xo'p, mana temir metan, pollarini ham ukam deganlarga ko'ryapsizlar. Zapas balon, damkrati, kuluchi, xullas hammasi joy-joyida. Bir dehqonga necha pul qilib beramiz endi buni minarmanga? 7800 dan ozgina tushib beramiz. 7800 ozgina tushib beramiz. Variant? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Bank qilib beraveramiz. Bo'laveradi bir aka dangal bir 72-73 larga berasizmi? 72 ga bermayapsiz. 72 qilishdimi? Bermayapsiz. Bo'l, telefon nomeringiz? 93. 93lik 245 52-76 variantga bir bersangiz bo'lardi yangi yilgacha. Biror oyga mol qo'yimi sotaman degangach qo'yib beravering. Bo'laveradi unaqa yo'q. Biror oyga beramiz. Ha, bo'ldi aka. Nomeringiz yozib oldimi? Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Do'stlar, 2008 mana Rossiyadan kelib, kran yoraman deydigan bratlarga yana bitta Nexia 2 tayyor sariqqa bo'yangan. Bu aka buni ham ikki xil bo'ladi. Kana sariq deyami, o'chadigan, o'chmaydigan. Qanaqasi bu? O'chmaydigan. Uygani qancha bo'ladi? 462 ming. 462 ming. Kaltagichi? Kaltaga 10-15. Usitri yechilganmi? Usitri. Usitri yechilmagan bo'lsa kerak, do'stlar. Endi ustalar bor, bilvoraverasizlar. Motor 1.5 ekan. Gidravlikasi bor. Mana sizlarga holat padramiklari. Choklar bu tomondan gaz o'tilgan. Benzinchi? Benzin yurmaydi. Pechkasi ishlaydimi? Pechkasi ishlaydi, benzin yurmaydi o'rtoqlar. Mana sizlarga balonlarimiz. 14 razmer. Hurmatli vatandoshlar, bu tomondan mana sizlarga salonlar, linonim, sidenya chexol, ichki salon holati, orqa tomon patologlarimiz do'stlar va stokerimiz. Pardalari bor va jigarlar mana sizlarga holati. Pul zarur sotib olamiz. Pul zari shuning uchun sotilyapti. Yaxshilikka ham ish qilib aka. Bo'laveradi. Temir metan, zapas balon, choklari. Gap yo'q. Narxini qancha deyapsiz endi buni? Yangi berib yuboramiz. Probegini aytmadingiz-ku? Aytdik 460 ming. 460 ming. Necha pulga berib yuboramiz? 2.5 berib yuboramiz. Do'stlar, 3500 ga berib yuboramiz deyapti. Mana ya, hozir Matiz ham qiyin bo'lyapti. Hozir sizlarga men Nexia'ni ko'rsatayapman. Bunaqasi faqat akalar Mahmudjonda bo'ladi. Ishonmasanglar, kelinglar bozorga bir Matiz qatoriga kirib ko'ringlarda. Zahar bo'lib yotib akalar. Sizlarga 3500 ga berib yuboraman deyapti. Sizga sizni klientingizga beriladi bunda. Ha. Mahmudjon klientlari. Naqd desachi, beli sinmagani borsachi. Qolganini chipcha ayvo qo'yib beramiz. Ha. Masam bermayapti. Aka, bu yangi yilgacha bir yaxshigina qo'yib bermaysizmi bir? Yo'q, pul kerak, zarur. Zarurmi? Telefon nomeringiz ayting. Ayting. 99 813 5037 Rasxod pasxodlari yo'q-a motorda? Yo'qdan yo'qgacha. Yo'q. Bo'ldi. Hadavoylari yaxshi.
Damasan bo. 99. Damasan bo'mi? O'sha nomerga telefon qilaveradi. Nech bo'ldiyapsiz damas? 3000dan shu beramiz. Bo'ldi aka. Mana akalar sizlarga 3500 naqdga Nexia 2. Biram emas akalar, ikkisini minib ketasizlar. Holat ko'rinishi. Holati yaxshi ekan. Unaqa ashi o o'ng tomonda ukam kaltagi bor deyapti, sidir yechilmagan deyapti. Ko'rinishlari mana sizlarga. 3500 akalar. Matiz ham bermayapti 3500 ga. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Bankda puli boridan tayyordan jo'garlar ko'rsatmoqdaman. Oy jo'garlar. Ana sizlarga oppoqdan yana bitta Nexia 2. Hop, klient keldi, men keldim o'rtoqlar. Hozir aka klient bilan gaplashyapti. Aka men sizlarga choklarini ko'rsataman. Ko'rishlar mumkin. Oy akalar grip qiynayapti, tomoq og'riyapti, lekin baribir sizlar uchun harakatdamiz, mana do'stlar. Ko'rasizlar. Aka, o'nda dizaylini mana shu ikkala kirilar almashtirgansiz. Yangi qo'ygansiz. Bo'ldi. U sitrichi yechilganmi? Mana shu. Ha, bilmaysizmi? Bo'ldi. Ustaga tekshirtirib olaverasizlar ekan o'rtoqlar. Bilganim mana shu ikkala kirilasiz deyapti. Motor 1.6, rasxoti yo'q, gidravlikasi bor. Yurgani qancha aka? 469. 469. Qayerdagi mashina? Andijon shahar. Dokument bitiradi. Dokumentlari bexijolat. Bank paketi uzguninglarda, uzguninglarcha baribir o'rtoqlar prostoy doverni surasizlar. Bundan keyin o'tkazib olaverasizlar. Bankini oxirida ko'rsataman. Salonlarimiz mana sizlarga salonlar. Luks salon. Aka, holat ko'rinishi. Aha, linonim qilamiz poliga bor, sideniya chexol hamda ichki salon aka. Tomondan ko'rinish okamiz, taksini urib yurgan bolalardan aka. Yesti cho'akar kelaverasizlar, taksi xizmatlari. Xo'p. Aka, bankda qancha puli bor? Necha oyga? 1,5 yilga 23,750,000. Shunda necha pul deyapsiz narxini? 5600. Bankda o'zingiz yopib bersangiz. Agar o'zimiz yopib olsak-chi? 3200 kami bor. Do'stlar, jigarlar, aloqaga chiqamiz mana. Sizlarga darji to'layotgan chekpek hamma yo'q turibdi akalar. Ko'raverasizlar. Gide taş 2,421,000'den başlandı. Paslap. 150 dolar atrafda ortaçı ortalar aylığı barakken. Başa 1,5 yıl toruyuz. Şunda 3200 kamı var mı ki ya? Bagazin bakası mı? Ya 3200. Üçtü pası da çi? Ya üçtü. Ne veririz aydın? 93'li. 444. 92. Pazar izbersin aka. Eshitdinglar akalar. 3200dan jinday o'tib beraman uni kam deyapti, unaqa ko'p emas demoqda. Xohlasanglar naqdga gaplashamiz deyapti. Telefon qilib olib ketamiz akalar. Mana sizlarga Nexia 2. Nexia 1da ham olib qo'yaylik akalar. 2005 ekan. Tramblyor motor, gazlari bor, oppoqqina akalar mana sizlarga. Balonlarimiz ham yangigina. Kaltagi chaki. Usitri yechilganmi? Usitri yechilmagan, kaltagi yo'q. Kraskasini qancha deymiz? 10% bor, gidravlikasi bor, podranniklari mana sizlarga. Motorda rasxotchi? Motor rasxoti yo'q, akalar. Ko'rinishi hamda mana sizlarga salonlar. Xadavoylar, korobkalar, kamchiligi umuman yo'q aka. Bo'laveradi. Mana sizlarga linonim polik, eshiklarimiz do'stlar va stoykalar akalar. Stoykalari, stoyshi stoykalari mana. Ko'rasizlar bu tomondan ham holat pataloglari. Bo'ldi, dokumentlari mashina bitadi, yurishtirishiga javob, orqa tomondagi choklari, temir metan bu tomondan hamda do'stlar, yana sizlarga ko'rinishlari. Xo'p, akalar. Narxini necha pul deyapsiz? 4600 beramiz. Variantchi? Bankga beramiz. Bankga beramiz, naqdga 4600 kami bor, akalar. Telefon qilib olib ketamiz. Mana sizlarga ko'rinish shakllari. Orqa tomonda. Aka. Amirjon tamammi? Bunda o'zlar aka, charchamayapsizlar? Hozir kuzatardingiz Rossiyadan yaqinda keldim. Rahmat aka, rahmat, boylarga shukr. Pulliq bo'lsa, necha pulga oldingiz? 8600 ga. Mana. Pulyapti. Rahmat, Rossiyskiy futbolchilar bilan. Lotte. Voy aka, tinchmisizlar? Nima gaplar? Rahmat aka, boringizga shukr. Yo'q, hozir uni. Yo'qa ketyapti mana. Salomlar bo'lsa. Salom. Rossiyada bratlar qolgan bo'lsa. Ay. Kelaveradi. Tinch mana. Yo'q ham tinchmish qilib.
Bu yaktın işte ki, çötki. Kaptı yakıştı öldürüp şöyle gidiyor ki, öbür topsu sırası. Böyle orada ki. Bu ne iş buldu biraz, Murat? Veremiyorsun. Kanca köpüsü şunca açtım, hadi sen. Telefon numarınızı atıp koyun. 93'lü. 249. 67. 67. Başına kaynağı kımadın mı? Başına ben kasım, ben çaldım. Böyle. Böyle, sağ ol ya ki. Ulan dostlar, şu bileyen ikinci kısım tügedi. Ben en canslar ya. Ben diyeceğim. Ula gel, selamun aleyküm. Çarçı ben sana sizin spil yaptım. Böyle ki, haos, telegramı var tamam. Dostlar, kullas keli orası hemen. Ancan. Andijan skaker. Vodiyni yuraga gitsan, Namangan, Farg'ona, Qo'qonga so'kib tashlaymilar aka. Lekin bozori nomer 1 desak bo'laveradi. Vodiyda. YesiCho deganga like bosib kanalga obuna bo'lasizlar aka. Mana shuncha mashina qaranglar-ey. Kelinglar akalar.